Assalomu alaykum hammaga, yaxshimisizlar, charchaysizlarmi? Bugun magazin Fortnite'da обзор qilamiz. Sizlardan like, подписка va sesiska, mendan video обзор. Qani ketdik, ko'ramiz. Игра в кальмара bu hali ancha turadi. Mana bu yerda yozib qo'ygan. 8-iyulgacha turadi. Fanatlar bo'lsa olsanglar bo'ladi. Men o'zimga mana bu skinni oldim. Нормальный skin. Pilani fanatlari bo'lsa, mana sizlarga Pilani antagonisti Billy. Tanisanglar, velosipedda o'tirgan, emotsiyasi ham bor o'zini, прикольный. Yaxshi qilingan lekin. Fanatlariga bo'ladi. Agar o'zingizga yoqqan bo'lsa, olsanglar ham bo'ladi, нормальный skin. O'zini anaqasi, kirkasi bu. Bo'ladi. Украшение на спину si. Yonishi kerak adashmasam. Ana. Нормально. O'zini обверткasi анимированный. Bu yerda kechagina bor, bular hali ham bor. Mana yangi krossovkalar qo'shibdi. Puma ekan bular. Pumalarni qo'shishdi. Нормально. Lekin narxi qimmat-da bu krossovkalarni. 1000 V-Bucks. Боевой пропуск olasizlar-da bunaqa 1000 V-Bucksga. Bu anaqaniki, Черепашка ninjalar bilan коллаборационный krossovka. Mana yana qanaqadir qimmat-da bu krossovkalar. Нормально. Bu emotsiyalar. Yana krossovkalar. Bular chiqqan edi. Bular ham bor edi. Chanli bular hali ketmadi. Street Fighter skinlari. Bular hali beri bugun ketar ekan. Mana сегодня исчезнет, bugun ketadi. Yaxshi skinlar. Набор lari ham yaxshi. Endi qachon keladi bilmayman lekin. O'zi где-то 1000 kundan oshiq yo'q bo'ldi-da bu. 1000 kundan keyin keldi. Вообще ko'p bo'lmadi bular. Adidas skin bu hali ham ketmadi. Bu mashina bor edi. Bular ham o'ta emotsiyalar, emotsiyalarni qo'ya olmayman. Bu kechagi skin bu ham. Hali ham bor bular. Bu ham avatar, mana bu ham hali bor. Bular bor edi. Zarya bu menimcha yo'q edi kecha. Bo'ladi unaqa. Bunaqa skinlar fanat emasman. Unaqa yoqmaydi bunaqa skinlar, qanaqadir слишком радужный skinlar. Anaqasi нормальный, mana ryukzaki нормальный ekan. Emotsiya mana Pantera qanaqadir. Bu ham yo'q edi mana. Siklon. Bunaqa skinlar uncha yoqmaydi menga, qanaqadir. Zo'r emas-da bunaqa skinlar. Крылья. Ну, стандартный deltaplan, просто крылья qo'shishgan bo'ldi. Bunaqa deltaplanlar ko'p. Просто bu yerda крылья si bor. 8 so'm слишком qimmat oddiy deltaplanga. Bu emotsiya oddiy. Bular bor edi. Mana buni qo'shibdi mana. Bilmayman lekin bu mana buni stili нормальный ekan mana. Нуарный. O'zini backpack'i bor mana тоже. Нуарный si ham bor ekan mana. Ну, нуарный stili да, нормальный. Emotsiya. Bachka degan skin bor mana. Нормально bo'ladi. Bunaqa skinlar ham yoqmaydi. Defaultni. Слишком простой skinlar. Mana buni qo'shibdi mana. Buni bu skinni fanatlari ko'p. Именно mana shunaqa stilli Galaxy skinlar ko'plarga yoqadi. 2000 ekan. Komplekti 2700 ekan. O'zini kirkasi ham bor mana. Kirkasi normalniy bo'ladi. Krossovkasi bor mana. 2700 ga endi bilmadim. Kimga yoqsa olsa bo'ladi. A tak 2700 to'sh qimmat. Endi Galaxy skin bu qimmat bo'ladi по-любому. Bu yerda ashulalar, Bruno Mars kechaga bu ham bor. Bugun ketar ekan bu mashina. Yangi qo'shibdi. Bular arzimaydi bularni olishga. Kolyosalar, naborlar hammasi eski, bular bor edi, hammasi bor edi. Nima demoqchiman? Skin magazin bo'ladi, unaqa ko'p narsa qo'shishmabdi. Sekin-sekin qo'shishadi yana yangi narsalar. A tak skinlar hammasi eski, ular chiqqan oldin, yangi narsa hali qo'shishmabdi. Yangi skinlar yo'q. Bitta krossovkalar mana qo'shishgan. Shu bilan bo'ldi. Sekin-sekin sekin yaqin orada qo'shib qolishsa kerak. Hammaga rahmat bu videoni ko'rganlarga. Sizlardan like, podpiska, sosiska. Mendan har kuni video obzor, magazinni obzor qilamiz, ko'ramiz, nima yaxshi, nima olsa bo'ladi. Endi o'zinglar мнениyalar bor, o'zinglar bilib olaveringlar. Skinlar yaxshi, mana bu skinlarni ham olsa bo'ladi. Hammaga rahmat. Ko'rganinglar uchun katta rahmat. Like bosib, podpiska bosib qo'yinglar. Xursand bo'laman. Hammaga omad. Yaxshilikda ko'rishaylik.